Qanaqa dori, qanaqa apteka? Bo'shasam qivoraman o'zim. Yaxshi kelvoldingmi? Qara, odam harakat qilsa hamma narsaga erishsa bo'larkan. Oldinlar boylarni hayotiga qiziqib yurardim. Hozir odamlar meni hayotimga havas qilib yurishibdi. Odamlar seni qo'lingdan kelmaydi, eplolmaysan deyishdi. Hatto o'z otam ishonmadi. Lekin orzularim mana bu yerimda qolib ketishini istamadim. Kerak bo'lsa kechalari uxlamadim, tirishdim, harakat qildim. Natijasini ko'rib turibsan. Pul, moshina, biznes, hamma narsa bor. Orzu orzuligicha qolmaydi degan narsani isbotlab berdim. Xullas, hech kimni yordamiga muhtoj bo'lganim yo'q. Hammasiga o'zim erishdim. Hech kimni qo'liga qarab qo'ygan joyim ham yo'q. Alo, dada, bosib qo'ysam yana telefon qilaverasiz. Qanaqa tushunmagan odamsiz? Yosh bola emasman-ku sizga. Qanaqa dori, qanaqa apteka? Bo'shasam qivoraman o'zim. Ey, mana qara, kim bilan gaplashyapsan? Ota bilan shunday gaplashadimi? Man seni bu darajada kibrlanib ketibsan deb o'ylamagandim. Mana qara, bitta gapim bor sanga. Butun boyliging bor-u, boyligingni hammasini sotib, bitta dadangni bolam yaxshimisan degan so'zini topa olmaysan ertaga. Shuni esingdan chiqarma. Sen aytgan boylik, mana shu bor boyliging bor-u, boylik emas. Boylik nima bilasanmi? Boylik seni otangni borligi, sog'ligi. Ana shu narsa menda yo'q. Bu narsani qadriga yet. Do'stim. Mening hech topilmas donam mening. Qoch ey dunyo, tutma qo'lim. Yetar shuncha to'sing yo'lim. Mehrimga zor mehrim. Alo, dada, bosib qo'ysam yana telefon qilaverasiz. Qanaqa tushunmagan odamsiz? Boyliging bor-u, boyligingni hammasini sotib, bitta dadangni bolam yaxshimisan degan so'zini topa olmaysan ertaga. Sizningla bordurman ichra keng jahon, shukrimni eshitsin ul buyuk Rahmon. Qalbingiz og'ritib bo'libman nodon, doimo kechirgan rahimli otam, shavkatim, shonimsiz jannatim otam. Yoydek qaddi sochlar, yoydek qaddi sochlar, tobut mingan otam mening, hech topilmas donam mening. Tobut mingan otam mening, hech topilmas donam mening.